Nozino Shop do'konimizni qadrli mijozlari, do'konimizda yangi tovarlarimiz kirib keldi. Ko'rsatib o'tadigan ushbu подушка larimiz пара подушка larimiz hisoblanadi. Пара si endilikda 100 ming so'mdan emas, 65 ming so'mdan sotiladigan ushbu подушка larimiz bambukdan ishlab chiqarilgan, sifatiga gap bo'lishi mumkin emas, uyquni yaxshilaydi hamda allergiya chaqirmaydi va mikroblarni o'zida saqlamaydi. Keyingi ko'rsatib o'tadigan подушка larimiz ham bambukdan ishlab chiqarilgan, sifatiga gap bo'lishi mumkin emas. Ko'rishingiz mumkin, antibakterial, gipoallergen, xullas allergiya chaqirmaydi. Oldingi narxi 120 ming so'mdan sotilgan bo'lsa, endilikda 90 ming so'mdan пара sini xarid qilishingiz mumkin. Keyingi ko'rsatib o'tayotganimiz xilofaydir. 190 ming so'mdan sotilgan, 160 ming so'mdan endilikda пара sini xarid qilishingiz mumkin. Sifatiga gap bo'lishi mumkin emas. Keyingi ko'rsatib o'tadiganimiz ham 190 ming so'mdan sotilgan, endilikda 160 ming so'mdan judayam sifatli yostiqlarimiz va hammaga ma'lum bo'lgan Dargaz brendi ostida ishlab chiqarilgan подушка larimiz 220 ming so'mdan emas, 190 ming so'mdan пара sini olib ketishingiz mumkin. Sifatiga gap bo'lishi mumkin emas.